Tinch qo'y deding, tinch qo'ydim. Endi orqaga qaytma. Man sendan hech qachon kechmadim. Xayolim doim senda bo'ldi. Ha, ko'p marta ko'rdim xayoling kimlar bilan bo'lganini. Meni tinch qo'y. Boshqa yo'limdan chiqma. Men seni o'yinchog'ing emasman. Xohlaganingda ketib, xohlaganingda qaytadigan. Tushunding? Shoshma. Qo'yvor, tinch qo'y meni. Nega bunchalik qidirding? Jinni bo'lib qolay deb qidirding-ku. Nega yig'lading? Yuragim sezdi. Qo'rqdim chunki, tushunding? Senga nimadir bo'ladi deb qo'rqdim. Sabab? Chunki seni qo'yvor. Nima sani? Gapir. Qo'yvor, gapim tugadi. Xayr. Sensiz yasholmayman. Ketma. Men sendan ketmadim. O'zing ketding. Endi kech. Bo'lib kezayapman, taqdirga ko'nib qolyapman, holimga qara.